Assalomu alaykum, kanalimizni kuzatuvchilari, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi rolikimiz joy, yer o'rni sotib chiqdi, aziz yurtdoshlar. Oldini 8,5 metr bo'ladi. Shu joy darvozamizning sheridan shu paxsadon elda 8,5 metr bo'ladi, orqa tarafi 17 metr bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, uzinasini 57 metr bo'ladi. Umumiy yer maydoni 700 kvadrat metr joy, yer o'rnini sotib chiqdi. Lokatsiyasini keladigan bo'lsak, aziz yurtdoshlar, Urganch tumani, G'aybu ferma ko'chani boshi, Oq maktab mahallasida shunday joy, yer o'rni. Yurtdoshlarimizning shu ko'chadan G'aybu tarafdan kelsangizda, birinchi ko'chadan aylanib ketkazsangizda, shu yo'ldan girib kelib, shu yerda shuningni chiroyli joy, yer o'rni chiqdi. Lokatsiyasi ham, место si ham zo'r, gazi, suvi, свет idan muammosi yo'q. Shu darvozamizni yonidan kerak bo'lsa ikib olib, to'g'ri solib ketaverasizlar. Qurilish qilib qilaman deydigan insonlarimiz ham zo'r taklif tushib turibdi bu yerlardan. Shundan kelib boshlab beraversa, shu devordan fondisham tarafi olinib ketiladi. Bu yerlar ham, aziz yurtdoshlar, ikib bersin desangizda, ikib ham beradi, taxlab chiroyli qilib beradi. Dokumenti tayyor, 700 kvadrat metr. Narxi ham chiroyli narxda, aziz yurtdoshlar. Yurtdoshlarimizning bellidan og'ochlari, hamma narsasi tayyor. Bu joyimiz bo'linib, чистый 700 kvadrat metr. Dokumentlar ham tayyor. Shunday joy, yer o'rni bo'ladi. Oldini 8,5 metr, uzinasini 57 metr. Bu orqa tarafi, aziz yurtdoshlar, 17 metr oladi. Общий kvadrat metr 700 kvadrat metr. Yurtdoshlarimizning zo'r yerda joylashgan uyning egalari bu tarafda парник ham qilib qo'ydi. To'g'ri, прямо mulkiyadan chiqib turadi. Azizlar, to'g'ri mulkiyasini nomerini qo'yamiz. Kelib, to'g'ri o'zlaringiz savdosini ham uraverasizlar. Agarda kelishib oladigan bo'lsangizlar, to'g'ri notariusga borib, odamlar o'tadigan joy, yer o'rni. Zo'r yerda joylashgan, aziz yurtdoshlar, yurtdoshlarimizning bu tarafdan ining shu paxsadan kirgadi, eldi qisqarib, orqa tarafi kengayib ketgan, 17 metr bo'lib. Uzinasi 57 metr bo'ladi. Agarda og'alarimiz ishini olib turib qurilish qilaman deydigan bo'lsa, zo'r место da. Lokatsiyasini yana bir aytib ketamiz. Urganch tumani, G'aybu ferma ko'chani boshida, Oq maktab mahallasida yurtdoshlar chiroyli joy, yer o'rni chiqdi. Qiziqqanlar bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Kelib ko'rib sotib olsangizlar, zo'r место da. Shu joy o'rni qidirib bilgan insonlarimizni taklif qilib qo'yamiz. Aziz yurtdoshlar, narxini keladigan bo'lsak, umumiy yer maydoni 700 kvadrat metr bo'lgan joy, yer o'rnini narxi 450 million so'm, aziz yurtdoshlar. Qiziqqanlar bo'lsa, mulkiyasini to'g'ri urasizlar, kelib ko'rib sotib olasizlar. Agar ishini qidirib bilgan insonlarimizni nasib qilsin deymiz joy, yer o'rnini. Hamma sog'lik, boylik tilagan holda xayrlashib qolamiz. Sog' bo'ling.